Muhammed Salih Munajjid Hafizahullah aytadilar. İlgergi kavimlerde ularını halok bo'lishiga sebep bo'lgan günahlarını her biriden bir ko'rinishi bizning ummatda bor dedi. Hozirgi ummatda bor dedi. Otni tajabburi, o'zidan ketib qolishligi, tug'iyoni. Bormi desa, ha, hozirgi ummatda bor. Qaysi bir qabilalarda, qaysi bir millatlarda u bor. Samudni o'zining texnologiyasi bilan haddidan oshib, o'zlaridan ketib qolishligi bormi bu ummatda desa, ha, bor. Boyliklarni ko'tara olmasdan texnologiyalarga mahliyo bo'lishib, Alloh harom qilgan ishlarga Allohning hududlarini buzib o'tayotganlar bor. Yoki Shuayb alayhissalomning qavmi tarozidan urardi. U bormi hozirgi ummatda? Ha, bor. Tarozda urishlik bor. Har xil ko'rinishda bor. Bo'lmasa mana shuning orqasidan Alloh taolo bir qavmni halok qilgan edi. Lut alayhissalomning qavmini qilgan ishchi bormi? Bor, bo'lganda ham ba'zi bir davlatlarda uni qonuniylashtirilgan. Qonun darajasiga olib chiqilgan. Erkak bilan erkak oila qurib yashaydi, ayol bilan ayol oila qurib yashaydi. Bularni barchasi Allohning g'azabiga duchor qiladigan ishlar. Hatto shu qadarga keldiki, avvalgi ummatlarda yo'q bo'lgan ish ham bor. Ayollar o'zlarini bachadonlarini ijaraga berishadi, arendaga beradi. Mashhur futbolistlar deymizmi, aktyorlar deymizmi, bu ishni qilganlar bor. Bir boshqa bir ayolni bachadonini arendaga oladi. O'zini urug'ini ektiradi unga. Farzandini tug'dirib olgandan keyin farzandi o'ziniki, u ayol bo'ldi, pulni olib ketaveradi. Arendaga, ijaraga o'zini bachadonini beradi. Ya'ni bu ummatda Alloh saqlasin, hozirgi zamonda ilgargi ummatlarni haloj qilgan gunohlarni har biridan ko'rinishlar bor. Alloh saqlasin, bu endi agar hayot bo'lsak, ana shunday qavmlarni haloj bo'lishligini ham ko'ramiz. Chunki Alloh ularga qanchadir muhlat beradi va albatta bu gunohlarga ularga bir jazoni, azobni, uqubatni albatta yuboradi. Alloh o'z saqlagan bo'lsin. Alloh bizlarni, jamiki mu'min va musulmonlarni bunday gunohlardan o'zi saqlagan bo'lsin va biz ham duo qilib so'raymiz. Duoni yodlab olaylik. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam shunday duo qilardilar. Allohumma inni a'uzu bika min zawali ni'matik va tahawuli 'afiyatik va fujaati nikmatik va jami'i sahotik. Allohim, men sendan menga bergan ne'matlaringni zavol topishidan, ofiyat aksiga aylanib qolishligidan va to'satdan keladigan jazoingdan hamda jami'iki seni g'azabingga duchor qiladigan narsalardan, gunohlardan panoh so'rayman. O'zing meni saqlagin. Alloh subhanahu va taolo duolarimizni ijobat qilsin. Barchalarimizni ana shunday narsalardan, gunohlardan, balolardan, ofiyatsizlikdan o'zi saqlab, bizlarga bergan ne'matlarini zavol topib ketishligidan o'zi saqlab qolgan bo'lsin. Va sallallohu ala nabiyyina Muhammad va ala alihi va sahbihi ajma'in.